Yozning ayni jazirama issiq kunlari dehqon va fermerlarimiz uchun g'oyat mas'uliyatli palla. Chunki yetishtirilgan g'alla hosilini nes nobud qilmay yig'ib olish, dalalarni somondan tozalash lozim. Ammo boshoqli don ekinlardan bo'shagan maydonlarni yoqib yuborilishi bilan bog'liq holatlar ham tez-tez qayd etilmoqda. Toshkent viloyatida yuz bergan shunday holatlar haqida navbatdagi lavhamiz. Hosil yig'ishtirib olingan bo'mbo'sh dala maydoni uzra ko'kka qarab o'rlayotgan achchiq alanga va quyuq tutun. Bu kabi noxush holatlarga befarq bo'lish barchamiz uchun qator ko'ngilsizliklarni keltirib chiqarishi turgan gap. Ammo afsuski, bu kabi kishi tabini xira qiladigan holatlar hududlardagi ekindan bo'shagan ayrim dala maydonlarida hamon uchrab turibdi. Ma'lumotlarga ko'ra, somon maydonlarining yoqib yuborilishi, unga tutash hududlardagi aholi turar joylari, dov-daraxtlar hamda ekologiyaga jiddiy zarar keltiradi. Oqibatda esa tuproq eroziyasi ortib, hosil unumdorligining sezilarli darajada kamayishi kuzatiladi. Toshkent viloyatida bunday salbiy holatlarga yo'l qo'ymaslik maqsadida viloyat ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish boshqarmasi, tuman inspeksiyalari, ichki ishlar idoralari va yong'in xavfsizligi xizmati xodimlaridan iborat ishchi guruh tashkil etilib, joylarda targ'ibot-tashviqot tadbirlari izchillik bilan olib borilmoqda. Fermer xo'jaliklari va g'allaga biriktirilgan yer maydonlarida sodir etilgan somon poyalarini yoqilishi holatlari bo'yicha Toshkent viloyati hududida 760 gektardan oshiq yer maydonlari yoqilganligi aniqlanib, ushbu holatlar bo'yicha tabiatga yetkazilgan zararning umumiy hisobi 459 milliondan oshiqligi aniqlandi. Atrofga va tabiatga yetkazilgan zararlardan tashqari, dala maydonlarining yoqilishi hisobiga dala maydonlariga tutash hududlarda aholining uy-joylariga va mol-mulkiga zarar yetishi mumkinligi xavf ham ortib bormoqda. O'rganishlar davomida viloyatning Yangiyo'l tumanidagi ayrim fermer xo'jaliklariga qarashli g'alladan bo'shagan dala maydonlarining yoqib yuborilganlik holatlari aniqlandi. Mazkur holat bo'yicha dehqon va fermerlar tegishli tartibda ogohlantirilib, ular o'rtasida tushuntirish ishlari olib borilmoqda.